Hammaga assalomu alaykum qizlar. Hozir menga ertalab boshqa ketdi. Istoriyamda o'sha savolga javob berishdan boshlayman. Qaranglar. Gidrofilli maslani hech qachon o'zini ishlatmanglar. Eng katta muammo shu gidrofilka yog'. U nima qiladi? Yuzimizdagi makiyajni, SPF qoldig'ini eritadi-da. Suv bilan yuvib, penka bilan yuvib tashlaganimizdan keyin yuz toza bo'ladi. Hattoki gidrofilli masla yuz ishqalangandan keyin agar u toza yuvilmasa ham, u nima deydi, yuzimizda komedonlar chiqishiga yoki yuzimiz раздражение qizarishiga olib keladi. Вот поэтому shuning uchun albatta gidrofilli masla yaxshilab tozalanishi kerak. Makiyajlarni yuvib bo'lgandan keyin обязательно penka bilan yuving. Chunki menga oldingi bitta klientam kelganda, qaysidir sotuvchini oldiga borgan vaqtda nima oladigan payt gidrofilkadan boshlab qoling deganda, penka bermagan, yuzi shunaqa kuyib ketgan, ishoninglar, qizarib, po'st ochilib ham qolmaganda. Shuning uchun sizlarga iltimos qilaman, iloji boricha gidrofilni ishlatilaymi. Undan keyin обязательно penka ishlatinglar.